Assalomu alaykum kanalimizning aziz kuzatuvchilari, oila uchun serialining muxlislari. Bugun biz sizlarga yana voqealar rivoji haqida qisqagina ma'lumot berib o'tamiz. Aylaning fitnasiga chuv tushgan Rasul Suzanni ishdan bo'shatadi. Suzan gap nimada ketayotganini ham tushunmaydi va bunga oydinlik kiritishga uning g'ururi yo'l qo'ymaydi. Harika Rasulbeyning ishxonasining tagiga keladi va uni kutib turadi. Shu vaqt Rasulbey mashinada kirib qoladi. Harika, sen bu yerda nima qilyapsan deydi. Shunda Harika, bilasizmi Rasulbey, siz onamni ishdan bo'shatibsiz. Bunga nima sabab bo'lganini bilgani keldim deydi. Shunda Rasulbey, sen borib buning sababini onangdan so'ra deydi. Onam nima sababdan bo'shaganliklarining sababini ayta olmadilar. Shuning uchun sizning oldingizga keldim deydi. Shunda Rasulbey, Harika, onang menga sadoqatsizlik qildi. Mening raqiblarimga borib barcha sirlarimni va hisobotlarimni berdi. Shu sababli ham men uni ishdan bo'shatdim. Men sadoqatsizlikni kechira olmayman dedi. Shunda Harika nima? Mening onam shunday qildilarmi? Ishongim kelmaydi dedi. Shundan so'ng Rasulbek, "Mayli Harika, yaxshi qol" dedi da o'z ishiga kirib ketadi. Harika esa hayron bo'lgancha qoladi. Emil topilgach, barchalari uning atrofida xursand bo'lgancha o'tirishadi. Hammaning ko'ngli xotirjam, faqatgina Shingulning ko'zlari bejo. Umir, Allohga shukr, endi barchasi avvalgidek dedi. Orxan esa, "Jiyanlarim yonimda, barcha sog'-salomat, juda ham baxtliman. Eng baxtsiz kunimiz mana shunday bo'lsin" dedi. Shunda Sabohat ham, "Ha, ha, men ham xuddi shunday o'ylayman" dedi. "Sizlardan uzr so'rayman. Yaxshiyamki Emil topildi. Bo'lmasa men o'zimni kechira olmasdim. Menga kun yo'q edi" dedi. Ular Sabohatni ovutishadi. Emilni o'g'irlab ketish rejasini tuzgan Shingul Sabohatni yordamga chaqirdi. Sabohatning bunda hech qanday aybi ham, xabari ham yo'q edi. U Sabohatga, "Emil ichkarida uxlab yotibdi. Unga ko'z quloq bo'lib tur. Men hozir kelaman" dedi. Sabohat esa, "Bola uxlayapti-ku" deb bemalol televizor ko'rib yotadi. Aslida u xonada Emil bo'lmaydi. Shunchaki odamlarni chalg'itish uchun Shingul shu voqealarni o'ylab topgan edi. Emil xafa bo'lgancha yangasiga qaraydi. "Yanga, siz meni yaxshi ko'rmaysizmi?" dedi. Uning gapidan hamma hazil deb o'ylaydi va kulib yuboradi. Lekin Shingul, "Yo'q qo'zchog'im, nega unday deysan?" dedi. Shunda Orxan ham, "Yo'q qizim, axir yangang seni qanday qilib yaxshi ko'rmasin? Sen yo'qolganingda u go'yoki bir o'lib turildi. Juda ham xavotir oldi" dedi. "Yaxshi ko'rganda meni shunday qilarmidi? U ayolga berib yuborarmidi?" dedi. "Nima?" deb yubordi hamma. "Ha, yangam meni barcha sumkalarimni tayyorladi va u ayolga berib uning mashinasiga o'tkazib yubordi" dedi. Shunda Shingul, "Yo'q qo'zchog'im, senga keyinroq tushuntirib beraman, keyin gaplashamiz, xo'pmi?" dedi. "Nima gaplashasizlar?" deb Omerning jahli chiqib ketadi. "Yanga, siz uni berdingizmi?" dedi. Shunda Orxan ham, "Shingul, to'g'risini ayt, u ayolga Emerni sen berib yubordingmi?" dedi. Shingul avvaliga tan olgisi kelmaydi. "Yo'q, bola chalkashtiryapti, u noto'g'ri o'ylayapti" dedi. "Shingul, to'g'risini ayt deyapman" deb baqirib tashlaydi Orxan. Shunda Shingul, "Ha, men berdim. Men berib yubordim u ayolga, chunki shunga majbur bo'ldim" dedi. Shunda Omer darg'azab bo'lib ketadi. "Menga qarang yanga, bu nima qilganingiz? Nima haqqingiz bor mening singlimning taqdiri bilan o'ynashga? Nimaga uning hayoti bilan o'ynashasiz?" deb baqiradi. Shunda Shingul, "Qanday hayotni aytyapsan? Omer, qanday hayotni? Yo'qchilikda bo'layotgan hayotni hayot deb aytyapsanmi? U ayol menga va'da berdi. Barcha aytganlarini qilaman. Xohlagan narsasi bo'ladi, xohlagan joyiga boradi, xohlagan o'qishlarda o'qitaman deb va'da berdi" deb yig'lab yuboradi. Orxan umuman o'zini bosa olmaydi. O'tinmay baqirar edi. "Bu nima qilganing? Sen qanday bir yomon odamsan? Sen qanday odamsan?" deb baqiradi. Shunda Shingul, "Men majbur bo'ldim. O'g'iljonni u yerlarda o'sha ahvolda ko'rib majbur bo'ldim. O'g'iljon uchun qildim. U ayol aytdi, "Men barcha arizalarni qaytarib olaman, faqat Emilni menga ber" dedi. "Boshqa choram yo'q edi, chunki bolam uchun qildim. Bolam u yerda o'lib ketishi aniq edi. Shuning uchun bunday qildim" dedi. "Sizlar meni tushunmaysizlar, sizlar meni hech qachon tushunmaysizlar, chunki men onaman, ona. O'g'iljonni u yerda ko'rib tamom bo'ldim, men tamom" dedi Shingul. Shunda o'g'iljon juda ham hayron bo'lib qoladi. "Oyim nimalar deyaptilar? Bu hazilmi? Men noto'g'ri eshityapmanmi, hazilmi?" dedi. Shunda Orxan baqirib ketadi. "Shingul, bor, narsalaringni yig'ishtir va bu yerdan ket, ko'zlarim seni ko'rmasin" dedi.
Shunda Shungul ketmayman, bu mening ham uyim dedi. Yo'q, bu mening va bolalarimning uyi, sen bu yerdan daf bo'lasan dedi da Orxan xonasiga kirib ketadi va Shungulning barcha buyumlarini yig'ishtirib chiqadi. So'ng mana buyumlaring, ol narsalaringni yo'qol dedi. So'ng eshikning tagiga sumkani otib yuboradi. Shungul men majbur bo'ldim deb yig'lashdan nariga o'tolmaydi. Bolalar biroz ham gap gapirisha olmaydi. Ular na Orxanga yon bosishni, na Shungulning yonini olishni bilishmas edi. O'z farzandining rohati uchun hali yaxshi tanib ulgurmagan ayolga emelni berib yuborgan Shunguldan Orxan juda g'azablangan edi. O'g'iljon ham bir tomondan u uchun shunday jinoyatga qo'l urgan onasiga rahmi kelsa, bir tomondan uning yonini olishga kuchi yetmas edi. Chunki onasi juda katta ayb ish qilgan edi. Orxan sumkani uloqtiradi ko'chaga. Bor, ket, daf bo'l, ko'zlarim seni ko'rmasin, bo'lmasa bir nima qilib qo'yaman seni deydi. Shungul Orxanga tikilib turadi da indamay u yerdan chiqib ketadi. Uyda o'tirganlarning birortasi ham Shungulga yo'q, qol, dada qo'ying unday qilmang deya olishmas edi. Chunki Shungul juda katta xatoga yo'l qo'ygan edi. U kichik Emelni hayotini xavf ostiga qo'yib, uni yetti yot begonalariga berib yuborgan edi. Shungul xafa bo'lgancha sumkasini olib chiqib ketadi. U uyining ostonasiga o'tirib yig'laydi. Hamma jim, hech kim bir og'iz gap gapira olmaydi. Aybiki borib, asta otasining qo'lidan tutadi va unga dalda bermoqchi bo'lib stulga o'tkazishga harakat qiladi. Qo'shni ham indamay turadi. Umar esa ortiqcha gap gapirish befoyda ekanligi, shundoq ham asablari charchagan amakisini qiynagisi kelmaydi. Emel esa nima qilarini bilmaydi, yerga qaragancha indamay o'tiradi. O'g'iljon esa Emelga tikilar ekan, uning shuncha ko'rgan qiyinchiliklarga go'yoki o'zini aybdor his qilar edi. Uni deb onasi shunday jinoyatga qo'l urdi. To'g'ri, Shungul ona, lekin u boshqa bir insonning farzandini hayotini xavf ostiga qo'yishga haqli inson emas edi. Shungul sumkasini oladi va yig'lagancha uyini tark etadi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sizlardan shuni iltimos qilib qolardimki, ushbu voqealar rivoji hali u seriyasiga yetib kelganimizcha yo'q. Va sizga bugun like bosing deb iltimos qilmoqchi emasman. Sababi bunga haqqim ham yo'q. Chunki shu bugun ovozimdagi o'zgarishlar borligini payqagan bo'lsangiz kerak. Sizlardan ushbu kamchilik uchun uzr so'rayman. Ovozimni qanchalik shirali qilib gapirishimga harakat qilmay, lekin kasallik ustunlik qilyapti. 1-2 kun shunday ovozda video tayyorlashga majburman. Sizlardan yana bir bor ushbu kamchilik uchun uzr so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.